Mana yana o'sha savdo markazini kechqurun tushib qoldi hozir. Kechki payt mana odamlar yig'ilib, archa atrofida aylanib turibdi. Hozir archani yoqish, chirog'ini yoqish marosimi bo'lsa kerak. Atrofida o'ynashadi. Endi bu yog'iga kechki payt boshlandi. Kechki savdo, kechki ko'ngil xushliklar, ovqatlanadigan joylar bor. Hamma yig'ilib turibdi. Bu yoqqa faqat savdo qilish emas, yana bir aylanib ketish, bir oy, 1,5 oy davomida mana shunaqa maydonlar har kuni kechqurun ishlaydi. Odamlar bolalari bilan kelib ko'ngil xushlik qilish uchun. Havo o'rtacha 12 gradus atrofida. Sovuq emas, unaqa dim emas, yaxshi. Bu hozirgalar futbol o'ynaydi, futbol maydoni ekan. Xullas, dam olish ham yaxshi tashkil qilingan.